مهربان و رحملی الله نامیده. ای انسانلر، ربینگیزدن قورقینگیز، زیرا قیامت زلزلسی اولکن دهشتلی نرسدر. اونی کوردیگن کونینگیزده هر بر امزیکلی آنه امزیب ترگنی بالاسینی اونیتر و هر بر حامله‌دار اوز حامله‌سینی تشلر همده آدملرنی مست حالده کورسیز. حالبوکی اولر مست امسلر، لیکن آوهنین عذابی تبدید بر. آدملر آرسیده اوزی بلمگن حالده الله خصوصیده مناظره کلدیگن و هر کنده ادعاتسیز شیطانگه ایرگشیب کددیگن کمسلر هم بارده. اونی شیطانی دوست تتگن کمسنی البته یلدن آزدرش و دوزخ عذابگی یلش اونگه تقدیرگه یازیب قویلگنده. ای انسانلر، اگر سیزلر قایده تیرلیشدن شبخده بولسنگیز اویلاب کورین، بیز سیزلرگه آللاهنین قدرتینی بیان قیلیش اوچون سیزلرنی آتنگیز آدمنی توپراقدن، سونگره آدم نسلینی منیدن، سونگره لخته قاندن، سونگره شکللنیب بیتگن و بیتمگن پرچه گوشتدن یاراتدیک. بس سیزلرنی خواهلگنیمیزچه معین مدتگچه بچه‌دانلرده قالدیریب سونگره چاقالاق حالینگیزده دنیاگه چیقاریمیز، سونگره وایگه یتگونلریگیزگچه تربیه قیلیمیز. سیزلردن گودکلیک و یاشلیکده وفات ایدیدیگنلر هم بولور. یعنی سیزلردن بیلیملرنی بیلگنیدن سونگ هیچ نرسنی بیلمی قالادیگن این توبان عمرگه او دا کیکسلیکگه قایتاریلادیگنلر هم بولور. یرنی قوریق حالیده کوراسیز. بس قاچانکی بیز اونین استودن یامغیر یاغدیرسک او حرکتگه کلیب کوپچیر و ترلی گوزل جوفتلرنی ایکی جنسلی گیاهلرنی اونتیرور. بو ایتیلگنلرنینگ هممسی آللاهنینگ حق ایکنی و اونینگ اوزی اولیکلرنی تیریلتیریشی همده او همما نرسگه قادیر زات ایکنیدندیر. یعنی آنیقکی قیامت شکسیز کلوچیدیر و البته آلله قبردگیلرنی تیریلتیریب. آدملر آرسیده آلله حقیده مناظره قیلادی‌یو لیکن اوزی ایلمسیز هدایت تاپمگن بیرور نورافشان کتابی یوق. دوغری یلدن بوین تاولد اوزگلرنی هم آلله یلدن آزدرش مقصدیده یوردیگن کمسی هم باردر. اونینگ اوچون بو دنیاده رسوالیک بولور، قیامت کونیده ایسه اونگه اوت دوزخ عذابنی تاتدیریمیز. اونگه دیرمیز بو عذاب اوز قوللرین بلن قیلگن گناهین سببلیدیر. زیرا آلله سیره بندلرگه ظلم قیلوچی ایمزدیر. آدملر آرسیده آللهگه شک عذره عبادت قیلادیگنی هم بارکی اونگه یخشیلیک یتسه اوشه سببلی خاطرجم بولور. اگر بیرور بختسیزلیک یتسه دیندن یوز اوگریب کتور. او دنیا و آخرتده زیان کرگی، بو ایسه انیق زیاندر. او آللهنی قویب اوزیگه زرر هم فایده هم بیره آلمیدیگن نرسلرگه ایلتجا قیلور. بو قطیق ادشیشنین اوزیدر. او زرری فایدسیدن یقینراق بولگن کیمسیگه ایلتجا قیلور. او نقدر یامان دوست و نقدر یامان آشنادیر. البته
Allah iman keltirgan va ezgu ishlarni qilgan zotlarni ostidan anhorlar oqib turadigan jannatlarga dohil qilur. Albatta, Alloh xohlagan ishini qilur. Kimda kim Alloh unga payg'ambarga dunyo va oxiratda sira yordam qilmas deb gumon qilsa, bir arqon bilan shiftga osilib o'zini bo'g'sin, so'ngra qarasin. Bu makri g'azabini ketkazar ekan. Biz uni Qur'onni mana shunday bayon etuvchi oyatlar shaklida nozil qildik. Alloh o'zi iroda etgan kishilarni hidoyatga yo'llagan. Dar haqiqat, iymon keltirganlar, yahudiy bo'lganlar, sobiylar, farishtalarga sig'inuvchilar, nasroniylar, majusiylar, otashparastlar va mushrik bo'lganlar aniqki Alloh qiyomat kunida ularning o'rtasini ajrim qilur. Albatta, Alloh barcha narsaga shohiddir. Ey Muhammad, osmonlardagi va yerdagi bor jonzot, quyosh, oy, yulduzlar, tog'lar, daraxtlar va barcha jonivorlar hamda ko'p insonlarning Allohning o'zigagina sajda qilishini ko'rmadingizmi? Ko'p odamlarga esa kofir bo'lganlari sababli azob haq bo'lgandir. Kimni Alloh xor qilsa, bas uni aziz qiluvchi hech kim yo'qdir. Albatta, Alloh o'zi xohlagan ishini qilur. Mana shu ikki raqiblar, mu'minlar bilan kofirlar, Parvardigorlarining dini xususida talashdilar. Bas, kofir bo'lganlar uchun oxiratda olovdan kiyimlar bichilib, boshlaridan qaynoq suv quyilur. U suv bilan ularning qorinlaridagi narsalar ham, terilari ham eritib yuborilur. Ularga urib jazo berish uchun temir kursilar bordir. Har gal g'am tufayli undan, do'zaxdan qochib chiqmoqchi bo'lsalar, kursilar bilan urilib, yana unga qaytarilurlar va ularga olov do'zax azobini totingiz deyilur. Albatta, iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarni Alloh jannatdagi ostidan anhorlar oqib turadigan bog'larga kiritdi. Ular u joyda oltin bilaguzuklar va marvaridlar bilan bezalurlar. Liboslari esa harir ipak bo'lib. Ular bu dunyoda yoqimli so'zga, Alloh yagonadir degan so'zga hidoyat qilganlar va hamd egasi Alloh yo'liga yo'llanganlardir. Albatta, o'zlari kofir bo'lgan va o'zgalarni Alloh yo'lidan hamda biz Makka ahli bilan xorijdan keluvchilar uchun barobar qilib qo'ygan Masjidi Haromdan qaytaradigan kimsalarga va bu joyda zulm bilan yo'ldan chiqmoqchi bo'lgan kimsaga alamli azobdan tottirib qo'yurmiz. Ey Muhammad, eslang, biz Ibrohimga Baytulloh o'rnini belgilab berib, unga shunday dedik: menga biror narsani sherik qilmagin va mening baytimni tavof qiluvchilar, namozda tikka turuvchilar, ruku va sajda qiluvchilar, ya'ni hojilar va namozxonlar uchun tozalab qo'ygin.
odamlar orasida yurib ularni hajga chorlagin. Shunda ular senga Ka'baga piyoda va har qanday tuyada uzoq yo'llardan kelurlar. Ular o'z diniy va dunyoviy manfaatlariga shohid bo'lish uchun va ma'lum kunlarda Alloh ularga rizq qilib bergan chorva hayvonlariga qurbonlik uchun so'yishda Alloh nomini zikr qilish uchun kelurlar. Bas, undan o'zlaringiz ham yeyaveringiz, bechora kambag'allarga ham yediringiz. So'ngra hojilar kirlarini ketkazsinlar, ya'ni ihromdan chiqib, soch oldirib, toza liboslarini kiysinlar. Nazrlarini, haj majburiyatlarini ado qilsinlar va ko'kni uy, Ka'bani tavof qilsinlar. Gap shudur. Kimki Alloh harom etgan narsalarni e'zozlasa, rioya qilsa, bas bu Parvardigori nazdida o'zi uchun yaxshidir. Sizlar uchun harom ekanligi tilovat qilinadigan narsalardan boshqa barcha chorva mollari halol qilindi. Bas butlardan iborat najosatdan uzoqlashib, yolg'on so'zdan ham chetda bo'lingiz. Allohga chin ixlos qilib, unga shirk keltirmagan holingizda mazkurlarni bajaring. Kimki Allohga shirk keltirsa bas, u go'yo osmondan qulagan va uni qushlar o'lja qilib olib ketgan yoki uni qattiq shamol yiroq joyga uchirib ketgan jonsiz narsa kabidir. Gap shudur. Yana kimki Allohning shiorlari qurbonliklarni ulug' deb bilsa, bas albatta bu dillarning taqvosidandir. Sizlar uchun ularda qurbonliklaringizda ma'lum muddatgacha manfaatlar bordir. Ya'ni yo'lda ularni qo'zilatib, sog'ib, minib foydalanib ketishlaringiz mumkin. So'ngra ko'kni uy, Ka'ba ularning so'yish joyidir. Biz o'tgan barcha ummatga Alloh bergan chorva hayvonlarini so'yish oldidan uning nomini zikr qilishlari uchun qurbonlik qilishni buyurganmiz. Bas, barchalaringizning ilohingiz bir ilohdir. Bas, ungagina bo'yun suningiz va ey Muhammad, itoat qiluvchilarga xushxabar bering. Ular Alloh zikr qilinganida dillari qo'rquvga tushadigan, o'zlariga yetgan balolarga sabr qiladigan, namozni barkamol ado etadigan va biz rizq qilib bergan narsalardan ihson qiladigan zotlardir. Qurbon qilinadigan tuya va sigirlarni biz sizlar uchun Allohning shiorlaridan qildik. Sizlar uchun ularda yaxshilik bordir. Bas, ularga so'yish uchun saf tortgan hollarida Alloh nomini zikr qilingiz. Endi qachon yonboshlari bilan tushganlarida, jonlari chiqqanda ulardan o'zlaringiz ham yeyaveringlar. Tilanchiga va so'rayolmay turgan muhtojga ham yediringiz. Shukr qilishingiz uchun biz ularni chorva mollarini sizlarga bo'ysundirib qo'ydik. Allohga qurbonlik go'shtlari ham, qonlari ham yetib bormas. Lekin u zotga sizlardan taqvo yetar. Alloh sizlarni hidoyat qilgani sababli u zotni ulug'lashlaringiz uchun ularni sizlarga bo'ysundirib qo'ydi. Ezgu ish qiluvchilarga xushxabar bering.
البته الله ایمان کلترگلرنه مدافع قلور البته الله برچه خاین و ناشکرلرنه سیلمست مشرکلر تماندن هجومگه اچرایتگن مسلمانلرگه مظلوم بولگلری سببلی جنگ قلشگه ایزن برلدن البته الله اولرگه یاردن برشگه قادردر اولر اوز دیارلردن فقط گنه ربمز الله در دیگرلر اچون ناحق قولگن ایدلر اگر الله آدملرنین بعضلرنی بعضلری بلن درد ایدب ترمز اگن البته الله نام کوب زکر قلندگن راهبلرده ازلتگاهلر نصرانیلرده بودخانلر یهودیلرده عبادتخانلر و مسلمانلرده مسجدلر ویران قلنگن بولور ایدی البته الله اوزگه دینیگه یاردن بردگلرگه یاردن برود شبخصیز الله کچلی و قدرتلیدر اولر شنده کشیلر کی اگر بز اولرنه یر یزگه غالب کلسک نمازنه برکمال ادای ددلر زکاتنه بردلر یخشلیگه بویروب yomonlikdan qaytaradilar. Barcha kishilarning oqibati Allohning ismidadir. Barcha kishining taqdirini u belgilaydi. Ey Muhammad, agar ular Makka mushriklari sizni yolg'onchiga chiqarsalar, bilingki ulardan ilgari Nuh qavmi, Ad Samud qabilalari ham o'zlariga yuborilgan payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqarganlar. Ibrohim qavmi, Lut qavmi ham xuddi shunday. Madyan shahrining aholisi ham shunday edilar. Musa ham yolg'onchiga chiqarildi. Men kofirlarga muhlat berib qo'yib, so'ngra ularni o'z azobim bilan ushladim. Bas, mening inkorim va e'tirozim qanday bo'ldi? Ey Muhammad, agar ular Makka mushriklari sizni yolg'onchiga chiqarsalar, bilingki ulardan ilgari Nuh qavmi, Ad Samud qabilalari ham o'zlariga yuborilgan payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqarganlar. Ibrohim qavmi, Lut qavmi ham xuddi shunday. Madyan shahrining aholisi ham shunday edilar. Musa ham yolg'onchiga chiqarildi. Men kofirlarga muhlat berib qo'yib, so'ngra ularni o'z azobim bilan ushladim. Bas, mening inkorim va e'tirozim qanday bo'ldi? Ey Muhammad, agar ular Makka mushriklari sizni yolg'onchiga chiqarsalar, bilingki ulardan ilgari Nuh qavmi, Ad Samud qabilalari ham o'zlariga yuborilgan payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqarganlar. Ibrohim qavmi, Lut qavmi ham xuddi shunday. Madyan shahrining aholisi ham shunday edilar. Musa ham yolg'onchiga chiqarildi. Men kofirlarga muhlat berib qo'yib, so'ngra ularni o'z azobim bilan ushladim. Bas, mening inkorim va e'tirozim qanday bo'ldi? Zodan, qanchadan qancha zolim, kofir bo'lgan hollarida biz halok qilgan, tomlari yiqilib, huvillab qolgan qishloq, shaharlar, qancha tashlandi quduqlar
va yuksak lekin kimsasiz qasrlar bordir. Axir ular Makka mushriklari yer yuzida sayr qilmaydilarmi? Ana o'shanda ular uchun idrokli qalblar, tinglaydigan quloqlar bo'lur edi. Zero ko'zlar ko'r bo'lmas, balki ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'lur. Ular sizdan istihzo bilan Alloh va'da etgan azobni istamoqdalar. Holbuki Alloh va'dasiga sira xilof qilmas. Darvoqe Rabbingiz nazdidagi bir kun sizlarning hisobingizdagi ming yilga barobardir. Qanchadan qancha zolim, kofir bo'lgan hollarida men muhlat berib qo'yib, so'ngra azobim bilan ushlagan qishloq shaharlar bo'lgan. Mengagina qaytishingiz bordir. Ayting, ey insonlar, men sizlar uchun aniq ogohlantiruvchidirman, xolos. Bas, iymon keltirgan va solih amallarni qilganlar uchun mag'firat va farovon rizq bordir. Oyatlarimizni ojiz qoldirishga uringan kimsalar, ana o'shalar do'zax ahlidirlar. Ey Muhammad, biz sizdan ilgari yuborgan har bir elchi va payg'ambar qachon o'ziga nozil bo'lgan oyatlarni qiroat qilsa, shayton uning qiroatiga boshqa narsalarni tashlagan, qo'shgan. Bas, Alloh shayton tashlaydigan narsani bekor qilur, so'ngra Alloh o'z oyatlarini mustahkam etur. Alloh ilm va hikmat egasidir. Alloh shayton tashlaydigan narsani dillarida illati bo'lgan munofiqlar, toshbag'ir kimsalar, kofirlar uchun sinov sifatida paydo qilur. Darhaqiqat, zolim kofirlar uzoq tortishuvdadirlar. Ilm ato etilgan kishilar esa u Qur'onning Rabbingiz tomonidan kelgan haqiqat ekanini bilib, unga iymon keltirishlari, qalblari u sababli ixlosli bo'lishi uchun Alloh shunday qilur. Bir haqiqat, Alloh iymon keltirganlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qiluvchidir. Kofir bo'lganlar to ularga to'satdan qiyomat kelmagunicha yoki bu tug'mas kunning azobi kelmagunicha undan Qur'onning haqligidan shak shubhadadirlar. U kunda hukmronlik yolg'iz Allohgagina xosdir. Ular o'rtasida u hukm qilur. Bas, iymon keltirgan va ezgu ishlarni qilgan zotlar jannatdagi noz-ne'mat bog'laridadirlar. Kofir bo'lgan va oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar ana o'shalar uchun oxiratda xor qiluvchi azob bordir. Alloh yo'lida hijrat qilgan, so'ngra qatl etilgan yoki vafot topgan zotlarni albatta Alloh go'zal rizq, mangu jannat bilan rizqlantirur. Darhaqiqat, Alloh rizq beruvchilarning yaxshisidir. Albatta, Alloh ularni o'zlari rozi bo'ladigan joyga, jannatga kiritur. Darhaqiqat, Alloh dono va halim zotdir. Gap shudur, kim o'ziga berilgan uqubat barobarida o'ch olsa, so'ngra yana unga zulm qilinsa,
البته الله او مظلومگه یاردم کرد. در حقیقت الله خطالرنه اف ایدوچه و گناهلرنه کچروچه. بونگه سبب الله کچنه کندزگه کردشه، کچنه کسکردره، کندزنه ازایدرشه و اکسنچه کندزنه کچگه کردشه و حقیقتن الله ایشتوچه و کروچه زاد ایگه. بونگه یعنی بر سبب Allah'ın özü yine hakiki ilah ekeni ve sizler onu koyup iltijoqla etgan narsa butlar ise aynı batıl ekeni hem de Allah'ın özü yine Ali en Ali ve Kebir büyük zat ekenidir. Allah osmondan su yağmur yağdırgench yerning yam yashil bo'lishini ko'rmadingizmi? Dar haqiqat Alloh lutfli va xabardor zotdir. Osmonlardagi va yerdagi bor narsa unikidir va haqiqatan Allohning o'zigina g'ani, behojat va hamid ham sohibidir. Allah sizlerge yerdeki narsalarını ve dengizde onun amri bilen suzu yotgan kemalarını boyun sundurup koyganını hem de ozu osmonni yerge iznisiz kulap tüşüşten tutup duruşunu görmediniz mi? Der hakikat Allah adamlarga nisbeten mihriban ve rahimlidir. U sizlarga hayot bergan, so'ngra o'lim beradigan, so'ngra qiyomatda yana tiriltiradigan zotdir. Dar haqiqat, inson noshukurdir. Biz har bir ummatga qurbonlik qilish amalini buyurganmiz. Ular unga amal qiluvchidirlar. Bas ey Muhammad, ular siz bilan bu ishda sira tortishmasinlar. Siz ularni Rabbingiz diniga da'vat qiling. Albatta, siz to'g'ri yo'ldadirsiz. Agar ular siz bilan munozara qilsalar, ayting. Alloh sizlar qilayotgan yomon ishlarni juda yaxshi biluvchidir. Alloh sizlar kelisha olmagan narsalar haqida o'rtangizda qiyomat kuni hukm qiladi. Ey Muhammad, siz Alloh osmon va yerdagi bor narsani bilishini bilmadingizmi? Albatta, bu kitobda lavhul mahfuzda yozib qo'yilgandir. Albatta, bu Allohga osondir. Ular Makka kofirlari Allohni qo'yib u biror hujjat tushurmagan va o'zlari ham bilmagan narsalarga ibodat qilurlar. Zolimlar uchun biror yordamchi yo'qdir. Qachonki ularga bizning aniq oyatlarimiz tilovat qilinsa, kofir bo'lganlarning yuzlarida inkor alomatini sezursiz. Oyatlarimizni ularga tilovat qilayotganlarga nisbatan kuch ishlatishlariga oz qolar edi. Ularga ayting, endi men sizlarga bundan ham yomonroq narsaning xabarini beraymi? U narsa kofir bo'lganlarga Alloh va'da qilgan do'zaxdir. Naqadar yomon oqibat u. Ey insonlar, sizlarga zarbul masal qilindi. Bas unga quloq tutingiz. Aniqki sizlar Allohni qo'yib
sig'inayotgan narsalaringizning barchasi birlashganda ham bir pashshani yarata olmaslar. Agar pashsha ulardan biror narsani tortib olsa, uni undan ayirib ololmaslar. Talab qiluvchi ham, talab etiluvchi butlar ham zaiflik qilurlar. Ular Allohni haqqoniy ravishda qadrlamadi. Darhaqiqat, Alloh kuchli va qudratlidir. Alloh elchilarni farishtalardan tanlaydi, insonlardan ham. Darhaqiqat, Alloh eshituvchi va ko'ruvchidir. U ulardan, odamlardan oldingi bo'lgan va keyingi bo'ladigan narsalarni bilur. Va barcha ishlar yolg'iz Allohga qaytarilur. Ey iymon keltirganlar, ruku qilingiz, sajda qilingiz va Rabbingizga ibodat qilib, ezgu ish qilingiz. Shoyatki najot topsangiz. Alloh taoati yo'lida haqqoniy jiddu jahd qilingiz. Sizlarni shu din uchun u tanladi va dinda sizlarga biror haraj, qiyinchilik qilmadi. Otangiz Ibrohimning dini islomni ushlangiz, toki qiyomatda payg'ambar sizlarga guvoh bo'lishi uchun, sizlar esa qolgan odamlarga guvoh bo'lishingiz uchun Allohning o'zi sizlarni ilgari muqaddas kitoblarda atagandek, mana shu Qur'onda ham musulmonlar deb atadi. Bas, namozni barkamol ado etingiz, zakotni beringiz va Allohga bog'laningiz. U sizlarning hojangizdir. Bas, u naqadar yaxshi hoja va madad so'ragan mu'minlarga naqadar yaxshi madadkordir.